maqomi uchun bellashayotgan loyihamizning qahramonlari yosh iste'dodli aktrisa Saodat Ibrohimova va teleboshlovchi Azaliya Shoahmedova. Ishtirokchilar dasturimizning ilk kuni, ya'ni dushanbada quymoq, ya'ni blinchik pishirish shartini bajardilar. Bir qarashda oddiy ko'ringan shartimiz ishtirokchilarimiz uchun kutilmagan qiyinchiliklarni keltirib chiqardi. Avvaliga ular turli xil bahonalar bilan vaqtni cho'zishdi. Jarayon davomida kelishmovchiliklar yuziga kelib, biroz janjal ham ko'tarildi. Ko'rvapsizlarmi? Olimotni mana hech qanaqa yopishgani yo'q. Top toza. Ko'rvapsizlarmi? Mana. Men. Qizlar quymoqlarni kuydirishga ham ulgurishdi. Ekspertimiz ularga teng baho berdilar. Demak, hozircha hisob 1-1. Bugungi shartimiz esa mutlaqo ular uchun kutilmagan. Yaxshi yurasizlarmi? Assalomu alaykum, xormilar. Charchamayapsizlarmi? Bye bye. Bu nech kun bo'ldi yurmaganiga aka? Уф, там че ходы ужасные. Уф, ходля, уф. Уф, фу. Сыздан кивоты дей. Уф, бізі үйді бұдар жа кейм. Бақ, кешмейді. Байпы оне қот көнче кеймейді. Ассаламу алейкум. Хафта келіні көрсатуы давам етеді. Ushimdagi qiz nimalarni yana boshladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak-a? Unda men bilan yuring. O'zingiz tomosha qilasiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Hormilar, yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Yaxshi yurasizlarmi? Assalomu alaykum, hormilar. Charchamayapsizlarmi? Sizlarni oldilaringa boraman-da. Hormilar aka, charchamayapsizmi? Rahmat Xudoga shukr. Qayerdansiz aka? Surxondaryodan. Surxondaryodan. Qiyin emasmi aka ish? Yaxshi bo'ladi. Yaxshi ko'rasizmi kasbingizni? Albatta. Masha aka ko'zingiz yaxshi ko'rinyapti. Aka qalaysiz? Charchamayapsizmi? Yo'q. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Nimaga plan endi olindi? Issiqlar bilan qiynalmayapsizmi? Xudoga shukr. Siz sizlardan bitta narsa so'rayman-da. Men o'zim Milliy telekanalda ishlayman. Xabarlaring bo'lsa, boshlovchiman. Biz yangi loyiha boshlaganmiz. Hafta kelini degan. Shuning uchun ikkita ishtirokchi bizda bir-biri bilan bellashishadi. Ro'zg'or ishlari bo'yicha. Uyda kir yuvadigan kimdir bormi? Bor, albatta bor. Bu yerda? Yo'q, bu yerda yo'q. Hamma o'zini o'zi kirini yuvadimi? Albatta, armiyaski. Armiya tartib qoidasi bo'yicha. Lekin bugun biz sizlarni kiringizni olib ketamiz va kelinlarimiz sizga kirlaringizni toza qilib o'zingizga yana qaytarishadi. Kimda qanday kirlari bor? Bor. Bormi o'zi kirlar? Ha, qurilish bo'ladi, yo'q bo'ladi. Unda ketdi, qayerdan olamiz? Qaysi? Mana bu? Ha. Oy, aylanay. Mana shu bizniki. Issiqqa terlaymiz-da. Faqat terlagan xolosmi? Ha, terlagan, zanglagan, alma turlar hammasi. Mana shu zanglaganlarni ketkazish kerak-a? Hoy. Toza qilib yuvib beradi-da, keyin maza qilib kiyib ishlab yuraverasizlar-da. Xo'sh, mana yana kir topdim. Mana yana kir topdim. Meni diqqatimi shu akani qo'lidagi narsa tortyapti-da. Qalqon dedingiz, qalqon. Payqoq. Yana kimda payqoq bor? Kimda payqoq? Oyoqlaringdan yechib olishim kerak. Qani, qaysi birini? Kimnikini? Assalomu alaykum aka. Qalaysiz? Charchamayapsizmi? Bizda ishtirokchilarimiz bor-da, shart bajarishlari kerak. Hozir bitta paypoqni oldim, lekin bitta paypoq kamga qilyapti. Meni ko'zimga siz chiroyli ko'ringaningiz uchun keldim yoningizga. Shu paypoqingizni yechib olishim kerak. Hozirmi? Hozir. Aynan shu hozir. Mana shu vaqtni ichida. Nariga seni ham bering. Ayyo. Buni ham bering. Endi bu kiyimlarni sizlarga toza ozoda qilgan holda qaytarib beramiz va qaysi ishtirokchimiz sizni kiringizni toza yuvib berganini o'zingiz baholab berasiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Rahmat sizlarga, unda maroqli ish tilaymiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Xo'p. Qizlaru! Nega jim? Mana chiqishyapti. Kelyapmiz. Kelyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim qayerga, marhamat?
Mayli, mashat turib qilling, har doim bitik. Hammaga assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Tuzumisizlar? Sog'ligingiz yaxshimi? Kayfiyat qanaqa? Yaxshi. Bugun qanaqa shart bajaramiz deb o'ylaysiz? Shun bilmayapmiz, qo'rqib turibmiz o'shanga. Hayajondasizlar? Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Gapirib turinglar, gapirib turinglar. Voy, paket, qora paketlarni chiqqan. Yaxshi bo'lsizlarmi? Ha, yaxshi. İkita qo'limda. İkita narsa bor. Tanlaysizlar, qaysi biri sizlarniki bo'lishini xohlaysiz? Bir xil narsa emasmi? Mamos, o'ng qo'l chap qo'l. Bu qo'l. Mayli, menga bu qo'l. Nima deb o'ylaysizlar? Ochuvrilikmi? Ochiling. Nima ekan? Kim ekan olib keldi? Bu tos bo'lsa bo'ldi. Man. Voy. Yo qale. Voy. Bu kiyimiga to'g'ri kelmaydi bunda endi. Buni kiymayman. Ertaga men bitta qanaqadir allergik narsami ko'rdim deb mana oyimlar vrachdi. Bo'lsa o'tadi-da. Yuvish kerak. Yuvish kerak birinchi. Bo'pti men hozir kelaman. Bo'lmaydi. Aldın özüyle keliş olayım. Paraşokla bilen. Mala. Küçülü, zabardas, bakuvat. İki de toğaranın içinde çireler bilen kurtarıp geldim. Oy, aston. O ne demek ya o? Paket kopkara, korunma yaptı içinde ne demek. Hiç kaçan uyumda ukem ya bu kim bulma geldi. Erkek kişinin narsasını ona kadar sık narsı yuvma gelmiş. Xullas mana sizga ikkita tog'ora, aseton, razbavitel, parashok va chelak kiyimlar. Yo'q, bunaqasini yuvmaganman. Ha, yuvasiz-da, boshqa nima qilasiz? Mana boshimga tushdi, yuvdim. Paypolimdan doqsam tuproq changlar chiqyapti. Vaqt ketdi. Boshladik. Ko'rgan bo'lsangiz, mana 1 daqiqa 13 soniya bo'ldi. Чехды ужасные. Уф, хдле, уф. Уфу. Сиздан киватыди. Сиздан киватыди. Менден киватканы ю, менден киватты. Уф, чида болмайды хдыга. Маска берили, маска. Боя кызларга айткан эдим, кулингизде разбавитель, ацетон, порошок ва солун бар. Хохлаганыңызны иштетишиңиз мүмкүн дедим. Мен уларга hammasini tashlatasiz deganim yo'q. Shuni ham ahamiyatga olib qaranglar aziz teletomoshabinlar. Qaysi birini ishlatish o'zlarini aqllariga bog'liq. Endi hayotda yuvmagan bo'lsa kerak shu kiyimni. Dem kirak yana. Voy. Oyim yoshligimda aytganlar, endi kir sovun hamma narsani ketkizadi deb. Savdat shunaqa kir yuvganmisiz umringizda? Bunaqasini yuvmaganman-da. Bizni uyda bu darajada kiyim kiyishmaydi. Paypon ham qotguncha kiymaydi. Endi men o'yladim, mana moyda ishlaydigan odamlarni kiyimi deb o'yladim. Endi moy bo'ladi-yu. O'sha narsa ketqizadi deb o'ylab, o'shaning uchun o'shani ishlatdim. Men unaqa ishlatmaganman. Soldim, suv soldim, yaxshi ish qilavdim, shunaqa kir chiqdi. U buyurilib jonimni bermam, unaqa yuvib yotibman. Paypon ham yuvdim. Endi sal yumshadi, o'zi qattiq edi, qotib qoluvdi paypon. Yumshab, sal o'ziga kelib nafas olishni boshladi paypon. Azaliyachi? Yuzingiz bo'lganmi shunaqa kirlar bilan? Yo'q.
Вот аяка. Qoltiqlar, qoltiqlar bo'l, qultiqlar qani. Qilib ko'ramiz. Biroq qultiqni. Endi yuvishga to'g'ri kelganda yuvardim. Yuvdim-ku. Приятный хит кеватты, yuvilgan toza. Tekshirdim suvda ham qani qorasi chiqyaptimi yo'qmi? Uje suv oppoq suv bo'ldi. Shu kiri yo'q. Shu demak kiyim toza. Menimcha kir chiqmaydi boshqa. Chunki men tekshirib ko'rdim, suv toza, oppoq edi. Mazza qilyapman har xil deganda. Qidlashini qarang. Takror-takror. Voy mazza qilmayman, prosta qidlayapman. Yigirma soniya vaqtingiz qoldi. Nima dedingiz? Yigirma soniya vaqtingiz qoldi, Azaliya. Nechta soniya? Yigirma. O'n to'rt, o'n uch, o'n ikki, to'rt, uch, ikki, bir. Bo'ldi. O'n daqiqa-yu ikki soniya bo'ldi. Xo'sh. Oq narsalar bor deb o'tdi, qolmadi. Orqasi. Yelkalari. Ana boya mana bunaqa qilib ishlashayotgandi-da, boya mana bunday qilib ishlashayotgandi. Hozir mana mehr bilan ishlab ko'rsatishyapti. U yog'idan, bu yog'idan bunoq qilib ko'rsatishyapti. Barakalla qizlar. Ana, kir yuvganiga pashalik yo'qdi. Shartimiz o'z nihoyasiga yetgani yo'q hali. Endi buni xohlasangiz mana oftob. Xohlasangiz shundoq iling. Xohlasangiz qayerga bo'lsa ham iling, lekin quritib bering. Fenlari bormi ekan? Bilmasam lekin. Fen bormi yo'qmi bilmayman. Soch quritgich bormi yo'qmi yoki soch quritgich bormi yoki yo'qmi bilmayman. Lekin bunday issiqda menimcha odam ham qurib qolsa kerak. Tez qurmaydi. Kimning narsasi? Kim quritdi? Ana sizga. Стиралка, выжималка. Саудат, ну, она касаги, бода сиги, караганды, кучли рок. Лекин Саудат, там кучим көп мені? Куч, явда да емас. Ой, башланды, кучта емас, білекте. Чунки менем, Азалия, Саудат, там кучим жуда ям көп. Çünkü kuch sinashganimizda ko'rganmiz. Anaqa baqaloqsiz deyim shunga. Baqaloq. Voy, uzr, anaqa o'zbek tilida hamma terminlarni to'g'ri gapira olmasam. Yo'q, chiqsa hech qisi yo'q. Saodat menimcha joyini topdi, Azaliya ham joyini topdi. Endi bu kirlarni qurishini kutamiz. Qurigandan so'ng esa ekspertlarni oldiga borib, qaysi ishtirokchimiz kirlarni toza yuvdi yoki yo'q, buni baholab olamiz. Ko'rsatuvimizdan yiroqlashmang. Tomosha qiling. Yaxshimisizlar, charchamadilaringmi? Paypog'ini yetib olgan aka sizni dedi. Bepaypoq aka keling. Keling aka. Kiyimlaringiz toza holda, yuvilgan holda keldi. Boyagi ahvolda emas lekin. Mana bu sizni paypog'ingiz. Qani akamiz yana bitta paypog'ni egasi qanilar? Erkak kishi yuvganmi, ayol kishi yuvganmi? Ayol kishi yuvadi-da. Bu kiyim kimi kiydi? Qani, keling aka. Paypog'ni yuvilganiga necha baho qo'yasiz? Qanaqa toza yuvilganmi, qanaqa yuvilgan, yaxshimi, yomonmi? Bir isbotlab baholab bering-chi. Yaxshi yuvilgan. Toza yuvilgan. Endi ravishga kelib bo'lgan shuda. Necha baho qo'yasiz? 5 qo'yamizmi? 5 qo'yamizmi? Lekin isboti bilan gapirish kerak. Yaxshimi, loyiqmi? 5 ga loyiq, ha? 5 ga loyiq endi. Qani aka sizchi? Qani ko'ringchi? Xizmat qildi. Yo'q, xizmat qilganiga emas, toza yuvilganiga ahamiyat beringlar. Bo'ladi, yaxshi. Hidiga ham ahamiyat qaratinglar. Yaxshi, 5 baho qo'yamiz.
5 baha koyasın? Siz de 5 baha koyasın? Ayıbını aydın da. Ayıbı yok. Nemasın ayıbını aydınız? Ayıbı yok mu? Rostayım mı? 5 baha. Nemanı kıda geldi ki? Nema deydi? Paraşokla farklı elmiyim. Hop paraşokta farklı elmesiniz mi? Boştan arsan farklarsız? Farklıyım. Paraşokta kıda kim etkendir belki? Bulmadım indi. Kıdılıp görün. O dizi paypağız ki. Yok. Ayı sizce? Bana yağları, dağları turup çıkıyor bana. Dağları kitnaptı. Operatörleri kursatayım ki doğunu gitme gelin mi? Bana iyi. Hani, kur avaliyle? Bana, bana. Tört, bahas. Tört, he? Sababı? Doğuları gitme gelin mi? Doğuları kısmam var. Mümkün yakışı gitme gelindir doğular. Şu. Lekin ketkisi bulardı. Bulardı, ha. Demek, bu taraf galip oldu, doğru mu? Beşe bular gel. Tabrikliyimiz, bu şartımızda. Saodatxon Ibragimova toza ozoda yuvibdilar. İkala akamizam ularga 5 baho qo'ydilar. Lekin Azaliya ham yaxshi yuvganlar, lekin ma'lum bir miqdorda ozgina dog'lari qolib ketganligi sababli akamiz yuvganlaridan ozgina ko'nglilari to'lmadi. Shuning uchun 4 baho qo'ydilar. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, ushbu shartimizning g'olibi Saodatxon Ibragimova. Tabriklaymiz Saodatxon. Rahmat sizlarga akalar, yaxshi ishlaysizlar, quvvat tilayman, kuch tilayman sizlarga. Alloh madadkor bo'lsin. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Biz ketdik. Aka perchatka lekin sizga kerak bo'ladi hali. Sog' bo'ling aka. Rahmim kelyapti. Sizga ham rahmim kelgan edi birinchi kunda. O tar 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 charchamasin. Oling, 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 oling. Joyiga uringlar, joyiga qo'rqmasdan. Ulgurmaymiz deyishgandi mana. Hatto ularni yarim daqiqa vaqtlari ham qoldi, Azaliya.